Bugungi aytilmoqchi bo'lgan masalamiz avval e'londa aytib o'tdik. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir oyat tushirgan va mana bu oyatni tarixi bor ekan. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sahobalari. Endi mana jumaga yaxshi niyat bilan kelganimiz bir din dunyoyimizga foyda bo'lishlik uchun bir ikkita masala eshitishlik uchun keldik. Mana shu vazifani men inshaalloh Alloh taolo qodirgancha bayon qilib beraman. Ubay ibn Ka'b, u kishini kunyasi Abal Munzir yoki Abu al-Munzir. Kunlarning birida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan Abal Munzir ikkalalari suhbatlashib o'tirishibdi. Mana shu o'rinda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam savol berar ekanlar. Ya Abal Munzir, ma a'zamu ayatin fi kitabillah. Ey Aba Munzir, Ubay ibn Ka'b, Qur'oni Karimdagi eng buyuk oyatni aytib bermaysizmi dedi. Qaysi oyat Qur'oni Karimdagi eng buyuk oyat dedi. Qarang, sahobalarning odob axloqi bo'lgan. Masalan, biz bu masalani ko'p bayon qildik, inshaalloh yana jamoatimizga tushuntiramiz. Bizda bir savolni javobini noqisroq bilsak ham javob berishga harakat bo'ladi. Siz bilan meni va sahobalarni farqini tushuntiryapman. Sahobalarda bir savolni javobi to'liq bo'lsa ham payg'ambarimiz bilan odob saqlashgan. Buni farqini yaxshi bilib olaylik. U sahoba bilgan qaysi oyatligini. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam so'rab turgan vaqtlarida odob saqlab turib Allohu va rasuluhu a'lam dedi. Alloh rasuli hamda Alloh taolo eng bilguvchi dedi. Chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam so'rayapti: "Ey Abu Munzir, Qur'oni Karimdagi eng buyuk oyat qaysi?" dedi. Ka'b ibn Malik bilar edi. Ubay ibn Ka'b. Ikkinchi marotaba payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam: "Ya Abu Munzir, aytoring, mayli hijorat bo'lmang. Ayting, Qur'oni Karimdagi eng buyuk oyati karima qaysi?" dedi. Qola aytdiki: "Allohu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Ayatul kursi." Qur'oni Karimda Baqara surasi 255-chi oyat. Va tartib bilan ketayotganingizdagi bir oyat xolos. 255-chi oyat, lekin Qur'oni Karim bo'yicha eng buyuk va eng ulug' oyat Ayatul kursi ekan. Mana uni biz yaxshi bilib olaylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qo'llari bilan Abal Munzirni mana bu ko'kraklariga urib qo'yadi ikki marta. Liyahnakal ilm. A mashalloh, ilmli ekansiz dedi. Bilar ekansiz dedi. O'sha ko'ksiga urib qo'yishlikni ikkita tafsir bilan tushunamiz. Birinchisi, ey Abu Munzir, sen ilmliging tufayli Alloh va rasuli biladi deb darrov javob berib qo'ymaganing degani. Sen o'zing bilasan ekanu, lekin yoningda sendan ko'ra ilmliroq inson turganligi uchun sabr qilganliging mashalloh dedi. Ikkinchisi, qaytadan men so'ragan vaqtimda menga javob berishligimni xohlayotgan deb tushunib, uchinchisi oyatal kursini bilganliging ilmlik ekansam deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yelkasiga urib qo'ydi. Ba'zi bir odamni hali ko'rishganda yelkasiga urib qo'yasa, endi uray desa mikrofondan boshqa bir narsa yo'q ekan bu yerda. O'sha yelkasiga urib qo'yadi. Ey Abu Munzir deyapti. Ilmlik ekansan-u, odobing ilmingdan kuchli ekan degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning so'zlari. Endi siz bilan menga bo'ladigan ta'lim 6 ta 8 ta odam tursa, siz bilan bizga savol berilsa, o'rgatib qo'yaman bir narsalar sizlarga. Birinchi javob bermang, avratingiz ochilib qoladi. Ulamolarimiz so'zi shunday: avratingni ochmagin deydi. Qaysi avrat desa, ilmsizlik avrati. Siz sabr qiling. Balkim yoningizdagi inson sizdan ko'ra ilmliroqdir. Siz kichikroq javob berdingiz, undan keyin birodar mana bu mana bu joyga tushib qoldi desa, yiqilib tushasiz o'sha yerda. Nimaga? Bu sizdan ko'ra yaxshiroq bilar ekan-da. Ammo gapirmagan ilmlik bo'lib turaveradi. Chunki uni ichida nima borligini siz bilmaysiz.
indemay turgan inson haybati bilan turaveradi. Savolni yarimiga yetib bormasdan javob beradigan odamlar bor. Yamandan bir shunaqa domla chiqqan ekan. Dinni so'rasa ham, dunyoni so'rasa ham, oxiratni so'rasa ham hammasini bilganga o'xshar ekan-da. U endi oldingi zamonda mana bu telefon falonchilar bo'lmagan, kim kuchliroq gapirsa shuniki to'g'ri bo'lib ketgan ba'zi o'rinda xolos. Shu bilan o'sha mahalladagilar bilib qolib arab tilida juda kuchli ekan deb odam. Mahalladagilar bilib qolib arab tilida yo'q bir so'zni o'ylab topishadi. Juda bir qiyin so'zni o'ylab topishadi-da. O'ylab topib berishsa aytayotgan ekan haligi odam. Ha bu Yamanni tog'larida o'sadigan o'simlik, undan asal bo'ladi, unga gullar qo'nadi, falonchi, pistonchi desa, "Hoy kazzob, to'xta" debdi. To'xta, to'xta. Biz o'zimiz 4ta 5tamiz bittadan harfni o'rtaga qo'yib o'ylab topgan so'zimiz. Ha sen bunga she'r to'qib yotibsan debdi. Shuning uchun birodarlar, hozirgi aytiladigan hadisimizning foydasi biror joyda siz bilasizmi yoki mana undaymi desa to'xtang. Boshqalar gapirib olsin. Bilsa oyatdan gapirsin, tafsirini bilmasa ham, hadisni gapirsin, sahih zaifligini bilmasa ham, nihoyaga yetganda kuchingiz yetsa, ilmingiz yetsa siz nuqta qo'yib bering. Ammo siz nuqta qo'yib bersangiz ham bular yana talash tortish alpoyan loyqalatgan suvga o'xshab ketaversa qatnashmay qo'yavering, chunki foydasi yo'q. Ba'zi bir odam bilan talashasiz, hamma narsani bayon qilib bitganingizdan keyin ham men haqman deb turaveradi. Nima qilasiz talashib? Chekaroq o'tib 50 marta astag'firulloh deng, Allohga yaqinlashasiz. La ilaha illallohdan eng katta zikr qilgan bo'lasiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam abal munzir qaysi oyat eng buyuk dedi? Alloh va rasuluhu a'lam dedi. Alloh va rasuli bilguchiroq dedi. Ey Abu Munzir, ayting, qaysi oyat buyuk bilasiz? Degan ma'noda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'raganlarda Ayatul Kursi dedi. Ayatul Kursi Qur'oni Karimdagi eng buyuk oyat dedi. Ramazon oyi nihoyasida Ramazon oyining nihoyasida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga fitr sadaqalari yoki boshqa shunga o'xshagan zakotlar yig'ildi. Sahobalar to'planib turgan vaqtlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam "Mana bu sadaqani qaysilaring uyingda saqlab berasizlar?" deganda Abu Hurayra "Men" dedi. Bug'doy bor ekan, tilla, kumush bor ekan, lata, har xil narsalar jamlanibdi materiallar. Abu Hurayra uyiga olib keldi. Hamda Abu Hurayra dam olishni boshlagan vaqtida bug'doyning ovozi chiqishni boshladi. Birov astaydil kelib bug'doyni qoplayapti. Chiqib qarasa, haqiqatdan bir inson bug'doyni olayotgan ekan. Abu Hurayra aytdi, "Falonchi, keling. O'zi mehmonga keling" dedi, "sen o'g'ri ekansan, mayli kel. Nimaga olyapsiz bu bug'doyni?" dedi. Deganda, "Keragida olyapman" dedi. "Birovning uyiga kirib bug'doyni olasizmi? Bu o'g'irlik. Sizni ushlab payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzuriga olib boraman" dedi. Shunda boyaga aytdiki, "Uzr kechirasiz, ayib menda, qo'yib yuboring, payg'ambarni oldiga olib bormang, meni uyattiradi, sharmanda qilib qo'yadi. Unday qilmang, iltimos" deb har xil haligi insonning yuzi 36 gradus deydi, isib ketadi. Albatta bir inson uzr so'rasa darrov kechirgingiz kelib ketadi. "Mayli, kechirdim" deb qo'yib yubordi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bomdod namozidan keyin Abu Hurayra "Biro yarim kelmadimi?" dedi. "Biro kelib bir bug'doylardan xabar olmadim" dedi. "Ya Rasululloh, bilib qopsiz, keldi bittasi" dedi. "Birov kelib o'g'irlamoqchi bo'ldi. O'g'irlayotgan joyda men ushlab oldim, uzr so'radi. Payg'ambarimiz yoniga olib boraman desam, nima qilsang ham meni yonimga olib kelmagin" dedi. "Shu bilan men uni qo'yib yubordim" dedi. "Yana kelib qolsa kerak, bir qarab turing" dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. "Xabar olib turing" dedilar. Ertasi kuni bo'ldi, yana mana shu holat takrorlandi. Yana haligi odam kelib bug'doyni olyapti. Yana Abu Hurayra chiqdi, "Endi seni ushlab bermasam bo'lmaydi" dedi. Yana uzr so'radi, falonchi, pistonchi, shunga o'xshagan so'zlar. Qarz bor odam cho'zaveradi-yu. Yedinisi kelib ketadi o'sha qarz puli o'zi. "Unday qiling, bunday qiling" deb o'tib ketdi. Eng muhimi Abu Hurayra roziyallohu anhu ikkinchi kuni ham nima qiladi? Qo'yib yuboradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yana bomdod namozidan keyin "Ey Abu Hurayra, keldimmi?" "Ha, keldi." "Nima bo'ldi?" "Qo'yib yubordim, ey Allohning elchisi" dedi. "Bu yana keladi bu" dedi. Uchinchi kuni yana keldi. Uchinchi kuni kelganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning huzuriga "Bugun olib bormasam bo'lmaydi, albatta olib boraman" dedi. "Uzring, uzr yo'q. Kechirim ham yo'q, biror narsa yo'q. Xato ham 2 marta bo'ladi, taloq ham 2 marta bo'ladi. Uchinchi taloqdan keyin yo'l yo'q" dedi.
ikkinchi xato oxirgisi, uchinchi xatodan keyin yo'l yo'q. Shunda boyagi aytdiki, men inson emasman dedi, men jinman dedi. Qo'rqib ketdi anchamcha odam kechqurun shu gapni eshitdi. Men jinman, ya'ni shaytonman deyapti. Xohlaysanmi senga bir hadis aytib beraman dedi. Qarab qo'ying, eng ko'p hadisni kim rivoyat qilgan? Abu Hurayra. Abu Hurayra shaytondan ham rivoyat qilyapti endi. Mana bunday qasiga tushunsak, Abu Hurayra shaytondan hadis rivoyat qilyapti, lekin hadis sahih. Aytdiki, biz dedi, Qur'oni Karimda bir oyat bor dedi. Agar mana shu oyatni o'qisangiz, bizni kuchimiz yetmaydi, umuman kuchimiz yetmaydi dedi. Qaysi oyat deganda, Ayatul Kursiy dedi. Ayatul Kursini o'qisangiz, nahnu ma'sharal jin, biz jinlarni jamoatini umuman kuchimiz yetmaydi Ayatul Kursiga dedi. Mana endi Ayatul Kursini bilib olsa, endi meni qo'yib yuboring, qaytib kelmayman dedi. So'ngra yana bomdod namozi bo'ldi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Abu Hurayradan nima bo'ldi ey Abu Hurayra? Ya Rasululloh yana keldi dedi. Nima dedi bu safar? Deb payg'ambarimiz so'raganlarida Abu Hurayra aytdiki, bu jin ekan, o'zi inson emas ekan, mana bu jin shayton Oyatul Kursidan qo'rqar ekan. Oyatul Kursini o'qisang biz insonlarga yaqinlashmaymiz dedi. Deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, sadaqaka va huwa kazub dedi. Bu yolg'onchi to'g'ri aytibdi dedi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Shayton rostgo'ymi, yolg'onchimi? Yolg'onchi. Hayotda ham yolg'on gapirayotgan insonlar shaytonlarga do'st bo'lib qoladi. Bizning ummatimizning boshchisi bo'lgan Abu Bakrning laqabi Siddiq. Payg'ambarlikni da'vo qilgan Musaylamaning laqabi Kazzob. Men payg'ambarman degan. Inshaalloh uni bir jumada aytib beramiz. Uzun voqealari, qissalari bor. Musaylamani eslasa hamma Kazzob deydi. Abu Bakrni eslasa hamma Siddiq deydi. Abu Hurayraga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytibdilar, bu yolg'onchi shayton sizga to'g'ri aytibdi. Haqiqatan Oyatul Kursini o'qisanglar umuman sizlarga shayton yaqinlashmaydi dedilar. Mana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'zlari bilan bu hadis sahih hadisga va butun ummatga ta'limotga aylanadi. Qachon o'qiymiz? Bomdod namozida. O'zi hadis bor bu yerda, namozlardan keyin. Buni keyin bayon qilsak ham bo'lardi. Namozlardan keyin. Mana hozir biz namoz o'qiymiz, ko'p odamlar bu namozda yoki boshqa namozlarda namozdan so'ng chiqib ketib qoladi. Arablarga borsangiz, o'sha umraga hajga borganlar ko'radi. Masjidlarida qibla tarafida yoki o'ng yoki chap taraflarda namozdan keyingi zikrlar deb Oyatul Kursini 33 marotaba subhanalloh, 33 marotaba alhamdulillah, 33 marotaba Allohu akbar deganda yozib qo'yibdi. Biz aytamiz, bu arablar zikr qilmaydi Makkaga borsang deb. Makkani boshqa joy bilan tenglashtirmang. Makka arablarniki emas. Butun yer yuzidagi mo'min musulmonlarniki u yer. Mo'min musulmonlarning muqaddas poytaxti bo'lib hisoblanadi. Madina ham xuddi shunday, u arabniki emas u yer. Butun musulmonlarning haqqi bor u yerda. Boradi, ziyorat qiladi, ibodat qiladi, duo qiladi, namozni o'qiydi. Namozdan keyin qaysi inson man qaro ayatul kursiy dubara kulla salatin, har bir namozdan keyin 5 mahal namoz Oyatul Kursini o'qiydigan bo'lsa, so'ngra 33 marotaba subhanalloh, 33 marotaba alhamdulillah, 33 marotaba Allohu akbar desa, o'lgan kuni jannatga kiradi deyapti payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. O'lishi bilan jannatga kiradi. Ya'ni uni jannatdan to'sib turgan narsa faqat o'lim bo'ladi deyapti. Ba'zi bir o'rinlarda kuzatasiz, bu namozdan keyin zikr o'qishlik, masalan, o'sha Oyatul Kursini o'qishlik bid'at ekan falonchi degan so'zlarni eshitib qolasiz. O'qisin masjidda o'tirib. Bir minut vaqt ketadi. Bor yo'g'i. Yana bir inson keladi domlaning huzuriga. U tarixda bo'lgan juda ko'p voqealar, uxlay olmayapman deydi. Mana uyqusida bezovta bo'layotgan odamlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilar, qobla an uyqudan oldin tavi ila firoshik,
sen öz yatar joyinga yotib uyquga ketishligingdan avval Oyatal kursini bir marotaba o'qsang degan hadis bor. Oyatal kursini bir marotaba o'qsangiz Alloh taolo osmondan bir farishtani tushirar ekan. Ana u farishta sizni bomdod namozigacha himoya qiladi. Keyin shu odam bizga kelib aytadi, nimaga deydi? Men yomon tushlar ko'ryapman deydi. Shu sohatga qarasin mana shu odam sohatga qarasin. Mana shu bugungi kunimizda 6 dan 55 7 702 bo'lganda bomdodda azonining vaqti bo'lyapti. Ba'zilar etti aytib qo'yapti, bular o'zlari javob beraveradi. Bomdodni azonigacha yomon tush ko'rmaysiz, oyatal kursini o'qisangiz, xohlasangiz sinab ko'ring. Bomdodga uxlab qolsangiz albatta yomon tush ko'rasiz. Bu farishta qo'rqlab o'tirmaydi, u bechora uxlab qoldi, qarab turar ekan, biroq yarim tayib ketmasin deydi. Shunga demaydi u farishta. La ya'sunalloh ma amarahum. Alloh buyurgandan 1 minut, 1 sekund, 1 metr, 1 litr jilmaydi ular. Bomdodni azonigacha himoya qiladi xolos. Ana bomdoddan keyingi tushlarni hech kimga aytmaydi keyin. Agar e'tibor berib kuzatsangiz, oyatal kursi o'qimaysangiz kechasi ham tinchlik yo'q. Agar oyatal kursini o'qib dam oladigan bo'lsangiz, bomdodni azonigacha himoya qiladi. Yana aytmasin birovlarim, bomdodda ham yomon tush ko'ryapmiz u deb, azondan keyin ko'rasiz. Nimaga? Farishtalar missiyasi tugat ketdi. Endi yana o'zingiz qoldingiz. Ertalab quyosh chiqqandan keyin oyatal kursi bir marotaba o'qiladi. Asr namozidan keyin oyatal kursi bir marotaba o'qiladi va bir insonga jin kirib juda bezovta qilayotgan vaqtda domlani yoniga olib borar ekan. Bizda ham shunaqa odatlar bor, domlaga olib borishlik eng katta o'qiydigan o'zingizlar, farzandingizlarni ham o'zingizni ham hali damsab qo'ying deydi-yu, o'ziga o'zi o'qishi kerak. 195 marotaba o'qiganimda ichidagisi yig'lab baqirvar dedi. Ayoliga jin kirib olgan ekan. 195 marotaba o'qigandan keyin bo'ldi men chiqib ketaman debdi. Ixlos bilan o'qisa o'zi chiqib ketadi yoki yaqinlashmaydi. Oyatal kursini kuch quvvati o'ta katta. Biz vaqtimiz juda qisqa bo'lib qoldi, balkim keyingi jumaga aytib beramiz oyatal kursini tafsirini. Buni nima sababdan eng ulug' eng buyuk oyat ekan desangiz, buni tafsiri bor. Va Alloh subhanahu va taolo bu oyatni mu'min musulmonlarga himoya qilib tushirgan ekan. Mana shunday deb tushunsak yaxshi bo'ladi. Siz bilan menga Alloh subhanahu va taolo tarafdan berilgan bir himoyalarni qatorda va oxiru davona alhamdulillahi robbil alamin.